Mana shu yerda. Somonga haydang polvon, Zominboy bobomizning nabirasi Diyorbek To'rayev, Diyorbek polvon ko'tarildi yuqoriga avtomashina. Avtomobil ko'tarildi yuqoriga. O'rta Osiyo ko'karida hozir Zominboy bobomizning o'g'illari Alisher polvonga o'tirgan, yuqoriga qarab keldi avtomobil. Keldi yuqoriga Zominboy bobomizning nabirasi Lazizbek To'rayevning золотой bilan. Aka, joyiga chopmang, olinglar, yigitlar. Alisher polvon, Mo'minboy bobomizning o'g'illari, O'rta Osiyo ko'karida hozirning farzandi mashhur polvonimiz Alisher polvon. Keling, Alisher aka. Ana, bir avtomobil so'lim berasizlar. Mo'minboy bobomizning o'g'illari Alisher, Lazizbek To'rayevning, ana, Lazizbek To'rayevning золотой nomlari bilan Alisher polvon o'g'limizga bir avtomobilga tashalomon bo'lsin. Qayta solimga tikildi. Mo'minboy bobomizning nabirasi Lazizbek To'rayevdan avtomobil qaytadan solimga tikiladi. Xudo xohlasa, yaqin.